Bu mening dadam, mening faxrim, mening suyanchim. Tong saharda uy onardi jim, biz uchun hech to'xtamasdi. Qo'llarida mehnat izlari, yuragida mehr yashardi. Har bir qadam biz deb bosilgan, har bir duosi yo'limiz uchun. Sukut bilan ming dard yutardi, kulardi faqat farzand uchun. Ko'zlarida orzular yonar, biz baxtli bo'laylik deb har dam. Hayotimdagi eng buyuk inson, bu mening mehribon dadam. Bu mening dadam, tog'dek suyanchim, yuragimdagi eng yorqin quvonchim. Borligingiz mening eng katta baxtim, siz bilan chiroyli har bir vaqtim. Bu mening dadam, faxrim va gururim, sizdan oldim hayotdagi kuchim. Duoingiz meni asraydi hamon, sizga ta'zim aziz otajon. Yillar o'tar, vaqt ham shoshadi, ammo mehringiz so'nmaydi. Har nasihatingiz oltindan qimmat, qalbimdan hech chiqmaydi. Bir kun men ham ota bo'lsam, sizdek inson bo'lishni istayman. Siz bergan tarbiya va mehrni farzandimga ulashaman. Rahmat sizga aziz otajon, borligingiz eng katta armon emas baxt. Siz bilan har kunim yorug', mehringiz yuragimda abadiy saqlanar. Bu mening dadam, mening qahramonim, siz bilan go'zal mening har onim. Duoingiz hamroh bo'lsin umrbod, sizga bo'lsin cheksiz ehtirom. Bu mening dadam,